17 yil musofir davlatda ishlagan bir aka aytyapti-da. Ancha muddat musofir davlatda ishlab uyga bordim deydi. Uyga meni oshnalarim ko'rgani kelishdi deydi. Oshnalarim bilan yeb ichib o'tiribmiz. Uchta o'g'lim bor edi, hali yosh edi. Shu uchta o'g'limga oshnalarim ichidan bir oshnam savol berdi deydi. Sizlar onalaringni ko'proq yaxshi ko'rasizlarmi yokida otalaringni ko'proq yaxshi ko'rasizlarmi deb savol berdi deydi. Shunda uchta o'g'lim ham birdaniga kulib, onamizni yaxshi ko'ramiz deb javob berdi. Shunaqangi o'g'illarimni gapidan, javobidan yuragim og'ridi, qalbim og'ridi. Hech kimga bildirmadim, kulib turibman. Yedik, ichdik. Oshnalarimni uyga kuzatdim, hammasi uyga ketdi. Boyagi gap miyamda aylanyapti deydi. Hech hayolimdan ketmaydi, chekkaroqqa o'tdim. Ayolimga ham bildirmadim, yig'ladim deydi. Bolada oldida kim ko'p bo'lsa, kim ko'p e'tibor bersa, kim ko'p yaxshi gapirsa, kim